Shu kunlarda AQSh prezidentligiga nomzod bo'lgan Donald Tramp hayotiga suiqasd uyushtirildi. Va ommaviy axborot vositalarida bu suiqasdni Jon Kennedyning hayotiga bog'lash juda ham ko'payib ketdi. Bugun aynan Jon Kennedy haqida, uning hayot yo'li haqida ko'rsatuv tayyorlaganmiz va uni sizga taqdim qilamiz. Dunyo tarixidagi hech bir siyosatchi AQShning 35-chi prezidenti Jon Fitzgerald Kennedydek tez tanilishga erishmagan. Kennedy o'zining xarizmasi va maftungorligini o'sha vaqtlarda endi paydo bo'lgan yangi va ta'sirli ommaviy axborot vositasi bo'lmoq televiziya orqali keng yoritgan. Bu uning Oq uy sari tashlagan qadamini tezlatadi. Ko'pchilik uchun Kennedyning inauguratsiyasi Amerika siyosatining yorqin tongi ramziga aylanadi. U saylangan paytida atigi 43 yoshda bo'lib, AQSh prezidentlari orasidagi eng yosh prezident edi. Afsuski, Kennedy o'zidan kutilayotgan umidlarni oqlash imkoniga ega bo'lmaydi. U o'z lavozimida 1000 kundan kam vaqt faoliyat yuritadi. Bu vaqt AQSh janubida segregatsiyadan aziyat chekayotgan fuqarolarning noroziliklari va Sovet Ittifoqiga qarshi yadro urushi tahdidi bilan o'tadi. Hayotining so'nggi ham dahshatli fojia bilan yakunlanadi. Bugun siz bilan ushbu insonning bosib o'tgan yo'liga nazar tashlaymiz. Demak, bugungi qahramonimiz Jon Kennedy. U kim edi? Jon Kennedy AQSh oyga odam uchirishni e'lon qilganida fizika qonunlarini o'zgartirmagan, balki o'z oldiga iqtisodiyot orqali erishish mumkin bo'lgan maqsadni qo'ygandi. Fizika qonunlari tufayli oyga qadam qo'yishning imkoni bo'ldi, lekin buni amalga oshirishga katta iqtisod kerak edi. Yuqoridagi iqtibos amerikalik professor Charles Wheelerning Yalang'och iqtisodiyot deb nomlangan ushbu kitobidan edi. Ushbu kitobni o'qir ekansiz, siz iqtisodiyotning mohiyatiga e'tibor berasiz, hamda dolzarb masalalarni juda sodda va tushunarli tilda anglaysiz. Barchamizga tanish hayotiy misollar bilan yoritilgan bu kitobda murakkab chizmalar yoki sirli formulalar yo'q, balki moddiyat dunyosida qanday qonuniyatlar hukmronlik qilishi va davlat nimaning hisobiga boyishi juda yaxshi tushuntirilgan. Wheeler ishonchli yo'lboshchi. Uning biz bilan olib boradigan suhbati esa samimiy va do'stona ruhda kechadi. Siz bu kitobda aslida McDonald's gamburgerlari boshqalarnikidan farq qilmasa-da, nega u eng ko'p sotiladi? Nima uchun Bill Gates bizdan ko'ra shu qadar boy? Nimaga cho'ntagingizdagi dollar oddiy qog'oz parchasi emas? Davlatlarning iqtisodi orqali ularning siyosatiga baho berish mumkinligi va yana turli xil qiziqarli masalalar va savollarga javob topasiz. Eng ajoyibi shundaki, bu kitob yana o'sha do'stlarimiz Asahi Books tomonidan o'zbek tiliga o'girilgan va yurtimiz kitob do'konlarida sotilmoqda. Siz esa bu kitobni quyidagi havolalar orqali sotib olishingiz mumkin. Bilimingizni kuchaytirish bilan bir qatorda kitobni sotib olib, bizning kanalimizni ham qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Tushamiz, sotib olamiz, o'qiymiz. Iqtisodiyotni tushunib, miyani kuchaytiramiz. Asrning o'rtalarida Kennedylar oilasi Amerikadagi eng boy va nufuzli oilalardan biri hisoblangan. Ammo bor yo'g'i 3 avlod oldin Jon Kennedyning otasi va onasi tomonidan bo'lgan ajdodlari ochlikdan aziyat chekayotgan Irlandiyada qashshoqlikda istiqomat qilishardi. Ushbu qiyinchiliklar uning ikki bobosi Thomas Fitzgerald va Patrick Kennedyni ochlik girdobidagi mamlakatini tark etib, Amerikaning Massachusetts shtatida yangi va yaxshi hayot izlashga majbur qiladi. AQShga ko'chib kelgach, har ikki oila biznesda muvaffaqiyatlarga erishib, oxir-oqibat siyosat olamiga qadam qo'yishadi. Thomas Fitzgeraldning o'g'li Jon Francis Fitzgerald yoqimtoy Fitz laqabi bilan mashhur bo'lib, u Massachusetts shtati vakillar palatasi va senati a'zosi. Shuningdek, Boston meri lavozimida 2 muddat ishlab, bu lavozimni egallagan birinchi Irland katoligi bo'lgan. Viski import qilish va muvaffaqiyatli birja oldi-sotdilarida boylik orttirgan Patrick Kennedyning yagona o'g'li Patrick Joseph ham davlat xizmatiga o'tishga qaror qiladi.
5 yil davomida u vakillar palatasi a'zosi va 6 yil davomida shtat qonunchilik majlisining senatori bo'ladi. 1914-yil 7-oktyabrda 7 yillik sevgi munosabatlaridan keyin Yoqimtoy Fitsning katta qizi Rose Patrick Kennedyning katta o'g'li Josephga turmushga chiqadi va natijada ikki ta'sirli amerikalik irland klanlari birlashadi. Kennedy va Fitzgerald oilalari o'zaro qarindosh bo'lganidan keyin 3 yil davomida oilaning boyligi o'sishda davom etadi. 1917-yil 29-may kuni ushbu oilada Jon tug'iladi. Bu paytga kelib uning ota-onasi Bostonning Brookline shahrida yuqori o'rta sinf sifatida qulay hayot kechirishardi. Joseph biznesning turli sohalarida, jumladan fond birjasida oldi-sotdi qilish, filmlar ishlab chiqarish va alkogolli ichimliklarni import qilish bilan shug'ullanardi. 1927-yilda oila Nyu-Yorkning elita shaharchasi bo'lgan Riverdale'ga ko'chib o'tadi. Boy oilada tug'ilganiga qaramay, Jonning sog'liq masalasida omadi chopmagan edi. U turli bolalar kasalliklari, jumladan ko'k yo'tal, suv chechak va qizamiq bilan muntazam og'rigan. 3 yoshga to'lishiga 3 oy qolganda esa u o'limga olib keladigan skarlatina kasalligini yuqtirib oladi. Birmuncha vaqtgacha Jon kasallikni yenga olmaydigandek ko'rinadi. Lekin shifoxonada bir oy yotganidan keyin u tuzalib ketadi. Ammo umrining oxirgacha sog'ligi bilan bog'liq muammolar bilan yashashga majbur bo'ladi. 1931-yilda qisqa vaqt davomida Kentenberry katolik maktabida o'qigandan so'ng 14 yoshli o'smir Connecticut shtatidagi nufuzli Choate maktabiga o'qishga kiradi. Choate'da Jon ijtimoiy hayotda va ozroq bo'lsa-da ilm-fanda muvaffaqiyatlarga erishadi. U osongina do'stlar orttiradi va darslardagi sho'xliklarga qaramay yaxshi baholar olardi. Ammo uning mavjud tartib-qoidalarga bo'ysunishni istamasligi o'qituvchilarning g'ashini keltirar, shu sababli bir marta maktabdan haydalishiga sal qolgandi. Choate'dagi o'qishni bitirishdan oldin Jon psixolog huzuriga chaqiriladi va uning yomon xulq-atvori muhokama qilinadi. O'sha suhbat chog'ida 17 yoshli yigit ehtimol bexosdan o'zida noto'liqlik kompleksi borligini tan oladi. Agar akam shunchalik muvaffaqiyatli bo'lmaganda, menga osonroq bo'lardi. U hamma ishlarni mendan ko'ra yaxshiroq uddalaydi deb aytadi. Bu yerda gap Jonning akasi kichkina Joseph haqida ketayotgandi. Otasining tashqi qiyofasi va fe'l-atvorini meros qilib olgan va jismonan Jondan kuchliroq bo'lgan kichik Joe har doim katta Jonning sevimli farzandi bo'lgan va oilaning barcha umidlari aynan u bilan bog'langan. Kichik Jo tug'ilganidan ko'p o'tmay, ota-onasi uni Garvardga o'qishga yuborishga qaror qilishganini e'lon qilishadi. O'g'lim Garvard universitetining futbol va beysbol jamoalarida o'ynab, o'qishda muvaffaqiyatga erishganligi uchun vaqti-vaqti bilan mukofotlar oladi. Keyin u sanoat magnatiga aylanadi va nihoyat 2 yoki 3 muddatga mamlakat prezidenti lavozimini egallaydi. Biz undan keyin nima bo'lishini taxmin qila olmaymiz deb ota-onalar hazil aralash maqtanishardi. Jon borasida esa ularning bunday rejalari yo'q edi. Ehtimol bolaning sog'ligi juda zaifligi tufayli ota-onalar Jonning kelajagiga ko'p ham umid bog'lashmagandi. Shunday qilib, Kennedylar oilasida 9 ta farzand bo'lishiga qaramay, Jon o'zini kichik Jo bilan raqobatlashishga majbur deb hisoblardi. Aka-ukalar o'rtasidagi raqobat muhiti oxir-oqibat Jonning butun hayotini belgilab beradi. Maktabni tugatgach, Jon otasi bilan Yevropa bo'ylab ilk sayohatiga chiqadi. Bir yil davomida London iqtisodiyot maktabida tahsil olish uchun u Angliyaga boradi. Bu vaqtga kelib katta Jonning boyligi ancha ko'paygan va bu boylikning noqonuniy kelib chiqish haqidagi mishmishlarga qaramay, oila ijtimoiy zinalardan yanada yuqori ko'tarilib, o'z ta'sirini oshirib borardi. Biroq Londonga kelganidan ko'p o'tmay, Jon og'ir kasal bo'lib qoladi va ko'p sonli tahlillar bilan kasalxonada yotganiga qaramay, shifokorlar unga aniq tashxis qo'ya olishmaydi. U Amerika Qo'shma Shtatlariga qaytib keladi. Jonning otasi ham, akasi ham Garvard universitetini bitirishgan. U esa otasi va akasining izidan borishni istamay, Princeton universitetini tanlaydi. Biroq u Princetonda ham uzoq yashamaydi. Mashg'ulotlar boshlanganidan atigi bir oy o'tgach, noma'lum kasallik yana o'zini bildiradi va uni o'qishni tashlashga majbur qiladi. 1936-yilda otasining maslahatiga ko'ra Jon hujjatlarini Garvard universitetiga yuborishga rozi bo'ladi. Oradan 3 kun o'tgach, u o'qishga qabul qilingani haqidagi xabarni oladi. Shunday qilib,
U o'z ixtiyori bilan emas, Kumron otasi belgilab bergan yo'ldan yura boshlaydi. Garvardda u xalqaro munosabatlar mutaxassisligi bo'yicha bakalavr darajasiga o'qigan, ammo uning muvaffaqiyatlari kamtarona edi. Jon baholardan farqli o'laroq o'zining ajoyib aql-idrokini namoyish etardi. U sportni yaxshi ko'rardi, lekin uning sog'ligi zaif bo'lganligi sababli hech qachon katta akasining futbol maydonidagi yutuqlariga yaqinlasha olmasligini anglardi. Umumiy fikr mulohazalarga ko'ra, Jon undan 2 kurs yuqorida tahsil olgan akasidan farqli o'laroq universitetdagi jamoat ishlariga deyarli qiziqmagan. Ehtimol Jon faqatgina o'qishning oxirgi 2 kursida o'ziga ishonchni orttirgan. Chunki bu davrlar uning akasi universitetni tugatganiga to'g'ri keladi. Aynan shu yillarda u qunt bilan o'qiydi va xalqaro munosabatlar sohasiga ko'proq qiziqadi. Ta'til vaqtida yana otasi bilan Yevropaga yo'l oladi. 1937-yil dekabrda prezident Roosevelt Jonning otasini AQShning Buyuk Britaniyadagi elchisi etib tayinlaydi. Otasining bu lavozimi Jonga Yevropada avj olayotgan inqirozni va fashistlar Germaniyasining tobora kuchayib borayotgan agressiyasini kuzatish uchun noyob imkoniyat berardi. Bosh vazir Neville Chamberlain o'z hukumatining Germaniyaga urush e'lon qilish haqidagi qarorni tushuntirish uchun so'z olganda, u ham vakillar palatasidagi mehmonlar qatorida edi. Jonning Yevropada o'tkazgan yozgi ta'tillarining asosiy natijasi natsistlar tajovuzi qarshisida Britaniyaning tinchlikparvar siyosati tahlil qilingan diplom ishi bo'ladi. Münchenda tinchlik o'rnatish deb atalgan bu 148 betlik tadqiqot uning eng jiddiy ilmiy asari edi. Jonning maqsadi tinchlik o'rnatish siyosatining muvaffaqiyatsizligi uchun kimnidir aybdor qilish emas, balki nima uchun Britaniya yana urush bo'sag'asiga kelib qolganini anglashga urinish edi. Shu bilan birga Amerikada AQShning kuchayib borayotgan Yevropa mojarosiga aralashuvining foydalari haqidagi munozaralar avj olgan edi. Bu masala shu qadar dolzarb ediki, 1940-yilda Jonning Münchenda tinchlik o'rnatish deb nomlangan diplom ishi Angliya nima uchun uxlab qoldi nomli kitob shaklida chop etiladi. Kitob mashhur bo'lib, AQSh va Buyuk Britaniyada 80 ming nusxadan ortiq tiraj bilan tarqaladi. Shunday qilib, universitetdagi o'qishni kamtarona boshlaganiga qaramay, o'qishni tugatayotganda Jon sezilarli muvaffaqiyatlarga erishadi. 1941-yil 7-dekabrda Yaponiya tomonidan AQShning Pearl Harbor bazasiga uyushtirilgan hujumdan keyin urushga kirish haqidagi bahslar ma'nosiz bo'lib qolgandi. Bu agressiya harakati Qo'shma Shtatlarni ertasi kuniyoq Yaponiyaga urush e'lon qilishga majbur qiladi. 1941 a state of war has existed between the United States and the Japanese Empire. AQSh 2-chi jahon urushiga ancha kech kirganiga qaramay, mamlakat urushga tayyor emasdi. Mamlakatda harbiy chaqiruv e'lon qilinadi va birinchi chaqirilgan askarlar orasida Jon Kennedy ham bor edi. 1-chi jahon urushi paytida harbiy xizmatdan qochgan otasidan farqli o'laroq Jon vatan oldidagi o'z burchini bajarishga qat'iy qaror qiladi. Armiyada xizmat qilish istagining sababi batamom aniq emas. Bu vatanparvarlik burchini bajarishga bo'lgan samimiy intilishmi yoki flotga ko'ngilli bo'lib yozilgan akasi bilan davom etayotgan raqobatmi bir narsa deyish qiyin. Nima bo'lgan taqdirda ham Jon tibbiy ko'rikdan o'ta olmaydi. Uni na armiyaga, na flotga qabul qilishmaydi. Bu esa uning xavfsalasini pir qiladi. Shunisi diqqatga sazovorki, 23 yoshli yigit sog'ligi bilan bog'liq bu muvaffaqiyatsizlikni tan olishdan bosh tortadi va yordam so'rab otasiga murojaat qiladi. Katta Jonning siyosiy ta'siri shu qadar kuchli ediki, bir oydan kam vaqt ichida Jon Kennedy mo'jizaviy tarzda armiyada paydo bo'ladi. 1941-yilning oktyabrida Kennedy AQSh harbiy dengiz flotiga kichik ofitser lavozimiga xizmatga kiradi. Keyingi yilning mart oyida uning belidagi qayta boshlangan og'riqlar chidab bo'lmas darajada kuchayib, Jonni bir nechta mutaxassislarga murojaat qilishga majbur qilgan. Ammo ularning hech biri tashxis qo'ya olmaydi. Uni ta'qib qilayotgan kasalliklar tufayli ezilgan Kennedy dengizga chiqishni so'raydi. 6 kunlik intensiv tayyorgarlikdan so'ng uni torpeda kateri komandiri lavozimiga tayinlashadi. Bunday dengiz kemalari Tinch okeanidagi Yapon flotiga qarshi ishlatilgan. Bel bilan bog'liq muammolar dastlab bu vazifaga tayinlanishga ham to'sqinlik qiladi. Ammo otasi Jo va bobosi Yoqimtoy Fitsning yordami tufayli to'siq yana yengib o'tiladi.
1943-yil mart oyida leytenant Kennedy kema komandiri sifatida Salomon orollaridagi harbiy qismga yuboriladi. Oradan 1 yil o'tib, Jon butun umr raqobatlashgan akasi Jozef Kennedy urushda halok bo'ladi. Katta o'g'lining o'limi Kennedylar oilasini larzaga soladi. Jon ham qattiq xafa edi, lekin shu bilan birga otasining nazarida akasi endi ideal figuraga aylanganini va u bilan raqobatlashish deyarli mumkin emasligini tushunardi. "Men soyaga qarshi kurashaman," derdi u. "Bu maçda yutib ham bo'lmaydi." Jon Kennedy oshqozon va ichak kasalliklari, shu jumladan spastik kolitdan tortib belning to'xtovsiz og'rig'igacha, vazn yo'qotish va terining sarg'ayishigacha bo'lgan sog'ligidagi muammolarning miqdorini ham jiddiyligini ham yashira olmaydi va 1945-yil mart oyida tibbiy ko'rsatmalar bo'yicha harbiy xizmatdan bo'shatiladi. Endi u umurtqa pog'onasida o'tkazilgan jarrohlik amaliyotidan so'ng tuzalar ekan, bir nechta maqolalar yozib, o'z kuchini jurnalistikada sinab ko'radi. Uning AQSh rahbarlarini Sovet Ittifoqi bilan qurollanish poygasiga aralashmaslikka chaqirgan maqolalaridan biri gazeta magnati Randolph Hearstning e'tiborini tortadi. Hearst 28 yoshli bu aqlli yigitni BMTning San Fransiskodagi konferensiyasini yorish uchun yuboradi. BMT konferensiyasida ishtirok etish unda urushdan keyingi xalqaro siyosatga qiziqishini uyg'otadi. Jon o'zining kelajakdagi siyosiy faoliyatiga shubha bilan qarasa-da, otasi bu shubhalarni tarqatib yuboradi. Katta Jo uzoq vaqtdan beri o'z oilasini nufuzli siyosiy kuchga aylantirishni orzu qilib yurgan. Va endi bu umidlarni amalga oshirishni sevimli katta o'g'li o'rniga Jonga topshirgani hech kimga sir bo'lmagan. Lekin bu oson ish emasdi. Katta o'g'lim Jonga mutlaqo o'xshamasdi. U ancha harakatchan, juda dilkash, birmuncha erkin edi. Jon esa ancha tortinchoq, yopiq va ichimdagini top deydigan bola edi. Biz onasi bilan uni siyosatchi sifatida tasavvur qila olmasdik. Katta Jozef Kennedy. Shunga qaramay, u 1957-yilda bergan intervyusida shunday deydi. Men Jonni siyosatga olib keldim. Xuddi shunday. Men unga Jo vafot etganini, shuning uchun Jon Kongressdagi o'rin uchun kurashishi kerakligini aytdim. U buni istamadi. Jon o'zini bunday qobiliyatga ega emas deb hisoblardi va hozir ham shunday hisoblayapti. Lekin men unga bu uning burchi ekanligini aytdim. Jon o'z navbatida otasining qat'iyatini ancha keskin iboralar bilan tasvirlagan. Bu xuddi harbiy majburiyatdek edi. Otam akamni siyosatchi bo'lishini xohlardi. Yo'q, xohlardi bu noto'g'ri so'z. U shuni talab qilardi. Dastlab Jon otasining bosimiga qarshi isyon ko'taradi. Ammo otasiga uzoq qarshilik ko'rsata olmagan kichkintoy Jonni unga yon beradi va 1946-yil aprelda Massachusettsning 11-chi okrugida Demokratik partiyadan Vakillar palatasiga o'z nomzodini qo'yish niyatida ekanligini e'lon qiladi. Agar o'z partiyasi qo'llab-quvvatlasa, Jon 1946-yil 5 noyabrda bo'lib o'tadigan umumiy saylovda respublikachilar nomzodiga qarshi chiqish kerak edi. Garchi Jon Kennedy keyinchalik Qo'shma Shtatlar prezidenti sifatida keng shuhrat qozongan bo'lsa-da, uning siyosat olamidagi birinchi urinishlarining muvaffaqiyati unchalik aniq emasdi. Ishchilar sinfi ko'pchilikni tashkil etadigan Massachusettsning 11-chi saylov okrugidagi odamlarning biznesmen va multimillionerning tilla bolasi uchun ovoz berishlari dargumon edi. Mahalliy siyosatda hech qanday tajribaning yo'qligi esa ishni yanada murakkablashtirardi. Undan tashqari siyosiy kurash maydonida tez-tez bo'lib turadigan holat yuz beradi. Ya'ni uning raqiblari siyosat olamiga yangi kelgan bu yosh yigitni badnom qilish uchun yaxshigina urinishadi. Bu nomzod hech qachon davlat lavozimlarida ishlamagan. U Bostondagi hashamatli Bellevue mehmonxonasida ro'yxatga olingan. Hatto u yerda bir kecha ham tunamagan deb aytishga jur'at etaman. U Nyu-Yorkdan keladi. Uning otasi Floridada yashaydi. Kennedy bu yerdagi odamlarning muammolari haqida hech narsa bilmaydi. Jonning saylovdagi raqiblaridan birining nutqi. Bundan tashqari yosh kongressmen nomzodini obro'sizlantirishga nafaqat siyosiy muxoliflar, balki mahalliy gazetalar ham harakat qilishadi. Masalan, East Boston Leader gazetasi Jonni masxara qiladigan reklama e'lon qiladi. Unda shunday yozilgan edi: "Kongressda joy sotiladi. Ish tajribasi talab qilinmaydi. Nomzod Nyu-York yoki Floridada yashashi kerak. Arizalar faqat millionerlardan qabul qilinadi." Qanaqadir Ortiqxo'jayev sayloviga o'xshaydi. Shunga qaramay, Fitzgeraldlar va Kennedylarning nomi matbuotning salbiy munosabatiga qarshi turishga yordam beradi.
Jonning ikkala bobosi ham Massachusetts shtatining siyosiy doiralarida hurmatga sazovor insonlar edi. Qo'shimchasiga Kennedy boyning bolasi bo'lsa-da, vatanni himoya qilish uchun urushga borgan va o'zini urushda yaxshi namoyon qilgan. Bu faktor ham unga katta obro' olib keladi. Kennedy yangi ish o'rinlarini yaratish, ish haqini oshirish, ijtimoiy ta'minot va uy-joy sharoitlarini yaxshilash va'dalari bilan saylovlarda qatnashadi va muvaffaqiyat qozonadi. Tug'ma tortinchoqligini yengib, u borgan sari dadilroq gapira boshlaydi. I come to the Bronx as an old Bronx boy. I used to live in the Bronx. Tez orada universitetda va flotda bo'lgani kabi, uning aqli va xarizmasi ko'plab muxlislarga ega bo'lishga yordam beradi. Uning Oq uy sari yo'li shu tariqa boshlanadi. I don't want the talents of any American to go to waste. 1952-yilga kelib, Kongressdagi 3-chi muddatining oxirida Kennedy Senatga yo'l olishga qaror qiladi. U har doim faqat vakillar palatasini siyosiy karyera uchun pog'ona deb hisoblardi. Massachusetts shtati gubernatori lavozimi esa uni o'ziga jalb qilmasdi. Aprel oyida u Kongressning yuqori palatasidagi o'rin uchun kurashayotgan amaldagi senator respublikachi Genri Kebet Lojga qarshi chiqishni e'lon qiladi. Bu juda dadil qadam edi, chunki Loj senator o'rindig'ida mustahkam o'tirardi. Respublikachi partiyadan nomzod bo'lgan Dwight Eisenhower esa butun mamlakat miqyosida prezidentlik poygasining lideri edi. Kennedy raqibi bilan mafkuraviy kelishmovchiliklarni ko'rsatib berishga harakat qilardi va shuning uchun kampaniya avjiga chiqqan paytda Kennedylarning oilaviy arsenaldagi eng kuchli quroldan foydalanishga qaror qilinadi. Ya'ni o'sha paytda AQSh Adliya vazirligida prokuror lavozimida ishlayotgan Jonning ukasi Robert Kennedy akasining saylovoldi shtabi rahbari sifatida ishga jalb etiladi. Kuniga 18 soatlab ishlagan Robert saylov kampaniyasining juda samarali strategiyasini ishlab chiqadi va uni amalga oshirishga harakat qiladi. Uning tashkilotchilik qobiliyati tufayli Kennedy targ'ibotchilari Massachusetts shtatining deyarli barcha burchaklariga kirib borishadi. Natijada 5 noyabr kuni ertalab saylov uchastkalari ochilishiga qadar butun shtatda Jon Kennedyni tanimaydigan saylovchi deyarli qolmaydi. Oxir-oqibat respublikachilar butun mamlakat bo'ylab ishonchli g'alabaga erishadi. Lekin aynan Massachusetts shtatida demokrat Kennedy 51.5% ovoz bilan g'alabaga erishadi. Endi Kennedylar sulolasining qudratli mashinasini hech narsa to'xtata olmaydigandek tuyulardi. Shiddatli siyosiy martaba va o'sib borayotgan mashhurlik Kennedyning shaxsiy hayotiga ham muqarrar ravishda ta'sir ko'rsatardi. Uning muxlislari doim yetarli bo'lgan, shuhrat esa unga faqat jozibadorlik baxsh etardi. U ko'pdan-ko'p ayollar bilan uchrashganiga qaramay, bo'ydoqlik hayotiga chek qo'yib, oila qurish istagini bildirmasdi. Har holda keng omma vaziyatni xuddi shunday tasavvur qilardi. Aslida hammasi butunlay boshqacha edi. Shu o'rinda hikoyamizning yana bir asosiy qahramonlaridan biri katta sahnaga chiqib keladi. Ildizi fransuz, ingliz va irlandlardan bo'lgan Wall Street'dagi muvaffaqiyatli birja dallolining qizi, a'lo ma'lumotga ega, o'zining tabiiy nafisligi va jozibasi bilan ajralib turadigan Jacqueline Le Bouvier, Jon Kennedyga o'xshagan erkak uchun ideal juftlik edi. 1951-yil oxiriga kelib, Jacqueline Washington Times Herald gazetasida muxbir va fotograf bo'lib ishlardi. Gazetadagi fotoapparat ko'targan qiziquvchan qiz rukni unga Washingtonning siyosiy elita doirasiga kirish imkonini berardi. Ular 1951-yilning oxirida tanishib, 1952-yilning mayida esa umumiy do'stlarning ziyofatida yana uchrashishadi. Kennedyning biroz ikkilanishiga qaramay, oradan 1 yil o'tgach katta to'y bo'ladi. Kuyov 36 yoshda, kelin esa 24 yoshda edi. Kennedyning Jacqueline'ga faqat otasining qistovi bilan o'zining siyosiy karyerasi uchun uylangan deganlar ham bo'lgan. Ammo keyinchalik ularning nikohiga ta'sir qilgan muammolarga qaramay, Jonning do'sti Chuck Spalding bu ittifoq sevgi ustiga qurilgandi deb aytgan. Jon uni juda qadrlardi. Jacqueline paydo bo'lishi bilanoq Jonning ko'zlari porlab ketardi. Buni har qanday odam seza olardi. Jon qizning bundan keyin nima qilishini bilmoqchi bo'lib, ortidan u yoqdan bu yoqqa yurardi. Boshqa ayollardan farqli o'laroq, u Jacqueline'ni chindan yoqtirardi. Chuck Spalding. Ammo tez orada oilaviy hayotda muammolar paydo bo'la boshlaydi. Dabdabali to'ydan 1 yil o'tmasdanoq siyosatchining rafiqasi rolidan Jacqueline'ning hafsalasi pir bo'ladi va eri ko'pincha ish bilan band bo'lgani uchun uyda yo'qligidan shikoyat qila boshlaydi. Bu orada Jon Kennedyning taniqli Gollivud aktrisasi Marilyn Monro bilan aloqalari haqida gazetalar turli xil maqolalar yozardi. Bundan tashqari Jonni tez-tez yosh qizlar davrasida ko'rishardi. Ko'pincha u hatto Jacqueline'dan yashirmaydigan doimiy xiyonatlar
Er-xotin o'rtasida to'xtovsiz kelishmovchiliklarga sabab bo'lardi. Kennedy kasalligi ham nikoh uchun jiddiy sinov bo'ladi. Jon doimiy bel og'rig'idan qutulish uchun to'ydan bir necha oy o'tgach, umurtqa pog'onasida ikkita xavfli jarrohlik amaliyotini o'tkazadi. Surunkali og'riqlar ko'pincha uning kayfiyatiga ta'sir qilib, g'azabiga sabab bo'lardi. Biroq bu og'ir davrlar ba'zi muvaffaqiyatlarga ham olib keladi. Jaklin jarrohlik amaliyotidan so'ng tuzalib borayotgan majburiy ta'tildagi erini yangi kitob ustida ishlashga ko'ndiradi. 1956-yilda nashr etilgan Jasorat haqidagi hikoyalar deb nomlangan kitobida muhim ishlar uchun kurashgan amerikalik senatorlarning tarjimai hollari keltirilgan. Kitob bir zumda bestsellerga aylanadi va keyingi yillar Pulitzer mukofotiga sazovor bo'ladi. Biroq kitobning muvaffaqiyati er-xotinning o'rtasidagi sovuqchilikni isitmaydi. 1956-yil Avgust oyida Jaklin qiz farzand ko'radi, ammo u o'lik tug'ilgandi. Bu esa o'rtadagi munosabatlarni yanada sovutib yuboradi. Jaklin homiladorlikning bunday kechki bosqichida bolasini yo'qotib qo'yganidan juda qattiq istirobda edi. Eri esa bunday vaqtda u bilan birga bo'lish uchun Yevropadagi dam olishni bekor qilmaydi. Aytishlaricha, Jonning bu xatti-harakati er-xotinni ajralish yoqasigacha olib kelgan. 1957-yil noyabr oyida sog'lom qizi Caroline'ning tug'ilishi oiladagi muhitni biroz yaxshilaydi. Jon esa bu paytga kelib, oq uyni nishonga olgan edi va bu yo'lda Jaklin uni yonida qolishga qaror qiladi. 50-yillarning oxiriga kelib, Kennedyning prezidentlik ambitsiyalari hammaga ayon edi. Butun mamlakatni o'zini prezident qilib saylashga ishontirish imkoniyatiga ega bo'lishdan oldin, u avvalo Demokratik partiyadan primerizda g'alaba qozonishi kerak edi. Bu paytda u atigi 43 yoshda bo'lgan va ba'zilar bu yoshni nomaqbul deb hisoblardilar. Ikkinchi to'siq uning katolik dini edi. Shu vaqtgacha mamlakat tarixida hech qachon katolik prezident bo'lmagan. Amerika asosan protestantlar davlati bo'lib, ko'pchilik katoliklarga shubha bilan qarardi. Chunki xalq katolik prezidentga Vatikanning haddan tashqari kuchli ta'sir ko'rsatish mumkinligidan qo'rqardi. Jon esa ta'kidlarga o'ziga xos yumor, sabr-toqat va siyosiy ziyraklik bilan javob qaytarardi. Yosh masalasiga kelsak, Kennedy o'zini keksa prezident Eisenhowerning o'rnini bosadigan qudratli, yoshartiruvchi kuch sifatida ko'rsatib, yoshligidan ustalik bilan foydalanadi. Prezidentlikka o'z nomzodini ko'rsatish uchun kurashda u boshqa nufuzli demokratlarga, jumladan Adlai Stevenson va Lyndon Johnsonga qarshi chiqadi. 1960-yil iyul oyida Demokratik partiya konferensiyasida Kennedy 806 ta ovoz olib, 52% bilan so'zsiz g'olib bo'ladi. Uning eng yaqin ta'qibchisi Lyndon Johnson vitse-prezidentlikka nomzod qilib ko'rsatiladi. Prezidentlik saylovlarida uning raqibi esa respublikachi Richard Nixon edi. Jon Kennedy o'z kampaniyasida muvaffaqiyatli foydalangan yana bir omil televideniya edi. Ushbu yangi ommaviy axborot vositasining amerikaliklarga ta'siri ortib borayotganini anglab yetgan Kennedy Nixonga misli ko'rilmagan chaqiriq tashlaydi. Ya'ni ovoz berish kuni arafasida uni 4 raundlik televizion debatlarga taklif qiladi. Kennedy televizorda benuqson ko'rinish uchun qo'lidan kelgan hamma narsani bajaradi. Nutqlarini tinmay mashq qiladi, taxmin qilingan savollarga javoblarni tayyorlaydi. Dastlabki munozaralardan oldin u hatto kamera ani qamrab olish burchagini muhokama qilish va yoritishni tartibga solish uchun rejissyor bilan uchrashadi va natijada u yuziga chiroq yaxshi tushmagani sababli g'amgin ko'rinish olgan raqibiga qaraganda erkinroq, dadilroq, g'ayratliroq va yorqinroq ko'rinardi. At the American Conference, Inter-American Conference this summer. When we wanted them to join together in the denunciation of Castro and the Cuban communists. Umumiy fikrlarga ko'ra, bu televizion debatlar Jonga juda katta yordam bergan. Ko'rsatuv efirga uzatilgandan so'ng, ko'pchilik tomoshabinlar Kennedyni so'zsiz g'olib deb hisoblashardi. Qizig'i shundaki, radio tinglovchilar ular bilan kelishmaydi va g'alabani Nixonga berishadi. Bu fakt Kennedyning prezidentlik kampaniyasida tashqi ko'rinish va imijning ahamiyatini tasdiqlaydi. Ushbu muvaffaqiyatga qaramay, Kennedy hali ham Nixonni quvib yetishga majbur. Ovoz berishdan 3 kun oldin o'tkazilgan so'nggi so'rovlar Nixonning 1% ustunligini ko'rsatardi. Natijada 1960-yil 8-noyabrdagi saylovlar AQSh tarixidagi eng yaqin natijalarni ko'rsatadi. Oradagi farq shu qadar yaqin ediki, g'olib faqat ertasi kuni tush paytida e'lon qilinadi. Georgiyaning Atlanta shahrida fuqarolik huquqlari namoyishi paytida hibsga olingan Martin Luther Kingning qo'llab-quvvatlashi tufayli Kennedy afroamerikaliklarni o'z tomoniga og'diradi va bu uning g'alabasiga yordam beradi. Nihoyat katta Jonning shuhratparast rejalari amalga oshadi. Endi Kennedy familiyali odam oq uyning xo'jayini edi.
1961-yil 20-yanvarda qattiq qor va sovuq bo'lishiga qaramay 20 ming kishi Washingtondagi Kapitoliy tepaligida to'planib, Qo'shma Shtatlarning 35-chi prezidentining inauguratsiyasiga guvoh bo'lish istagida edi. Sovuqda qolganlar va boshqa millionlab odamlar uchun Jon Fitzgerald Kennedy mamlakatda sodir bo'lgan barcha yangi va hayajonli voqealarning timsoli edi. Jon va Jacqueline 2 oy oldin kichik o'g'il ko'rishgandi. Keksa prezident Dwight Eisenhower davrida ancha zerikarli bo'lib qolgan Oq uyga ular bilan birga yoshlik jozibasi, nafislik va jo'shqinlik kirib keladi. Tantanali prezidentlik qasamyoddan so'ng Jon shohsupaga ko'tariladi va Amerika siyosiy tarixidagi eng ilhomlantiruvchi nutqlardan birini so'zlaydi. Ko'p yillik hamkori Ted Sorensen bilan hamkorlikda yozilgan Kennedyning inauguratsiya nutqi yuksak notiqlikning durdonasi edi. Let the word go forth from this time and place to friend and foe alike that the torch has been passed to a new generation of Americans born in this century, tempered by war, disciplined by a hard and bitter peace, proud of our ancient heritage, and unwilling to witness or permit the slow undoing of those human rights to which this nation has always been committed and to which we are committed today at home and around the world. Ammo 1961-yil yanvar oyining o'sha sovuq kunida hukm surgan optimizm muhitida na Kennedy va na Amerika xalqi bu yuksak ideallar tez orada qattiq sinovdan o'tishini hatto xayoliga ham keltirmagan edi. Kennedyning prezident sifatida amalga oshirgan ilk ishlaridan biri 3-chi dunyo mamlakatlariga yordam berish uchun qurollanmagan ko'ngillilardan iborat bo'lgan tashkilot yaratish edi. Bu harakat sovuq urushning keskinlashuviga qaramay Kennedyning o'zgarishlarga zo'ravonliksiz usullar bilan erishish istagining dalili edi. Afsuski, prezidentning tinchlik bo'yicha niyatlari Kuba muammosining keskinlashuvi bilan barbod bo'ladi. Nisbatan kichik bo'lishiga qaramay, Kubadagi har qanday tartibsizliklar AQSh milliy xavfsizligiga jiddiy tahdid solardi va bu xavf 1959-yilda Fidel Castro hokimiyat tepasiga kelgandan keyin sezilarli darajada kuchayib ketadi. Castro hokimiyatga kelgan harbiy to'ntarish sovuq urushning eng xavfli davriga to'g'ri keladi. Qo'shma Shtatlar va Sovet Ittifoqi yadroviy qurollanish poygasiga tortilgan, Sovet rahbari Nikita Xrushchev esa tobora Amerikaga qarshi dushmanlik retorikasiga murojaat qilardi. Shu sababli Florida qirg'og'idan 145 km janubda Fidel Castro tomonidan totalitar kommunistik rejim o'rnatilishi AQShni qattiq bezovta qila boshlaydi. 1960-yil mart oyida prezident Eisenhower maxfiy operatsiya o'tkazishni ma'qullaydi. Markaziy razvedka boshqarmasi kubalik qochqinlardan iborat bo'lgan kichik otryadlarni tayyorlash kerak edi. Bu otryadlar Kubaga borib, Kastron taxtdan ag'darishi va mamlakatni demokratiya yo'liga qaytarish kerak bo'lgan. Aprel oyidan boshlab Markaziy razvedka byurosi norozi kubalik muhojirlardan iborat xilma-xil jamoalar to'playdi va tez orada Florida, Panama va Gvatemalada o'quv lagerlari ochiladi. Avgust oyida operatsiyani amalga oshirish uchun 13 million dollar ajratiladi va 1961-yilda Eisenhower o'rniga prezidentlik lavozimiga Kennedy kelganda Kubaga bostirib kirish operatsiyasini boshlash kerak edi. Kennedy muvaffaqiyatga erishish ehtimoli borasidagi jiddiy shubhalarga qaramay, boshlangan ishni yakunlashga o'zini majbur deb biladi. Jonning xavotirlari o'zini oqlaydi. Bosqin 1961-yil 17 aprelda yuz beradi va u haqiqiy halokatga aylanadi. Kuba va Sovet razvedkasi operatsiya rejalaridan xabardor bo'lib, kubalik muhojirlardan iborat 1500 nafar qo'zg'olonchi Cho'chqalar ko'rfaziga kelib tushganda, ularni Castro armiyasi kutib turardi. Har ikki tomon ham katta talofat ko'radi, ammo Kuba militsiyasi dushmanning qarshiligini sindirish uchun ko'p vaqt sarflamaydi. 19 aprelga kelib, AQShda ta'lim olgan barcha muhojirlar yo o'ldirilgan yoki asirga olingan. Aytilishicha, operatsiya muvaffaqiyatsizlikka uchragani va odamlar halok bo'lgani haqidagi xabar Oq uyga yetib kelgach, Kennedy boshini qo'liga qo'yib yig'lagan. Ammo prezident bundan ham yomon narsa bo'lishi mumkin emas deb o'ylagan bo'lsa, u qattiq adashardi. AQShning Kubadagi operatsiyasining sharmandali muvaffaqiyatsizligi Kennedy uchun juda noqulay vaqtda yuz beradi. U prezidentlik lavozimini atigi 3 oydan beri egallab kelardi va hali xalqaro maydonda obro'-e'tibor qozonishi kerak edi. Ayniqsa Sovet Ittifoqi kosmik poygada oldinga siljib ketgani Kennedy uchun juda tahrirli edi. Sovet Ittifoqining yerning sun'iy yo'ldoshlarini yarashish dasturi muvaffaqiyat qozonib,
1957-yilda birinchi sun'iy yo'ldoshni orbitaga uchirgandan so'ng Kennedy Amerika o'z raqibini ortda qoldirib, koinotga birinchi bo'lib odam yuborish kerak degan qarorga keladi. Lekin bunday bo'lmaydi. 1961-yil 12-aprelda Kubaga muvaffaqiyatsiz bostirib kirishdan atigi 5 kun oldin Sovet kosmonavti Yuriy Gagarin koinot uzra yerni aylanib chiqqan birinchi inson bo'ladi. U amerikalik astronavt Alan Shepard'dan atigi 3 hafta oldin parvoz qilgandi. Sovet kosmik dasturlarining muvaffaqiyati amerikaliklarni shunchalik ranjitadiki, Kennedy o'zini qat'iy choralar ko'rishga majbur deb hisoblaydi. 25 may kuni u oyga qadam qo'ygan ilk inson amerikalik bo'lishi uchun NASA'ga 10 yillikning oxirigacha qo'shimcha 7 milliard dollar ajratilishini e'lon qiladi. Bu dadal orzu tez orada ro'yobga chiqadi, lekin afsuski, Kennedy bu kunlarni ko'rmaydi. Kennedy prezidentligining birinchi yili juda muvaffaqiyatsiz o'tadi. Uni Xrushchev tomonidan amalga oshirilgan Berlin devori qurilishiga nisbatan vazmin munosabati uchun ham qattiq tanqid qilishadi. Aslida esa bu vaziyatda u deyarli hech narsa qila olmasdi. Dastlab sharq va g'arb o'rtasidagi chegarani yopish va sharqiy blokdan qochqinlar oqimini to'xtatish uchun mo'ljallangan devor ittifoqchilarning huquqini hech qachon buzmagan va ularning g'arbiy Berlindagi anklavlariga kirishni to'sib qo'ymagan. 1962-yilning yozida muvaffaqiyatdan ruhlangan Xrushchev Kubada yadroviy baza yaratishning maxfiy rejasini amalga oshirish haqida buyruq beradi. Xrushchev Kubaga uchadigan masofasi 3,5 ming kilometrgacha bo'lgan 40 ta raketani joylashtirishni mo'ljallagan. Bu raketalar bemalol Nyu-Yorkka va Vashingtongacha yetib borishi mumkin edi. Amerikaliklar darhol bu rejadan xabar topishadi. 14-oktyabr kuni Amerikaning U-2 razvedka samolyoti Kubada olib borilayotgan ishlarni suratga oladi. Bir guruh maslahatchilar bilan bir qator yig'ilishlardan so'ng Kennedy Kuba orollarini o'rab olish va Sovet ittifoqining mamlakatga kirishini to'sib qo'yish uchun harbiy kemalar yuborishni buyuradi. Dengiz blokadasi muvaffaqiyatli bo'ladi. Sovet kemalari Kubaga kira olmaydi va Xrushchevning rejalari buziladi. Ikki qudratli davlat o'rtasidagi keyingi qarama-qarshilik paytida dunyo yadro halokati bo'lsa asta qotib qolgandek tuyulardi. Oq uy va Kreml o'rtasidagi keskinlik eng yuqori nuqtaga yetadi. Berlin devori bo'yicha mag'lubiyatdan so'ng Kennedy qasos olishga qat'iy qaror qiladi, ammo Xrushchev ham yon berishni istamasdi. Nihoyat 28-oktyabrda tomonlar kelishuvga erishadilar. AQShning Kubaga bostirib kirmaslik va'dasi evaziga Xrushchev oroldagi yadroviy bazani demontaj qilishga va'da beradi. Kennedy shuningdek alohida maxfiy kelishuvda Karib inqirozidan oldin Turkiyada joylashtirilgan Amerika raketalarini olib chiqishga va'da beradi. Keng ko'lamli yadroviy urushni oldi olinadi. Kennedyning ushbu 13 kunlik qarama-qarshilik davridagi harakatlari butun dunyo tomonidan maqtovga sazovor bo'ladi. U hali dunyo duch kelmagan eng katta yadroviy tahdidni birorta ham odamni yo'qotmasdan muvaffaqiyatli bartaraf etgandi. Karib inqirozi tugagandan ko'p o'tmay, Kennedyni allaqachon pishib yetilgan yana bir ichki muammo kutib turardi. U har doim afroamerikaliklarning irqiy tengsizlikka qarshi kurashini qo'llab-quvvatlagan. Bu ayniqsa segregatsiya siyosatini olib borgan janubda sezilarli edi. Prezidentlik poygasi paytida Atlanta shahridagi restoran oldida norozilik namoyishlar qilganligi uchun hibsga olingan Martin Luther Kingni himoya qilib, Janubiy shtatlarni qo'llab-quvvatlashni yo'qotadi. Bu tajriba Kennedyni qonunchilikda fuqarolik huquqlari bilan bog'liq bo'lgan jiddiy o'zgarishlar qilishdan tiyib turardi. U Janubning reaksiyasi uning ikkinchi muddatga qayta saylanish imkoniyatini kamaytirishi mumkinligidan qo'rqardi. Kennedy o'zining ehtiyotkorligini oqlab, islohotlarni ikkinchi muddatga saylanganida o'tkazishga qaror qiladi. Do'stlar, agar kimdir qiziqsa, Martin Luther King haqida ham kanalimizda alohida mavzu bor, o'tib ko'rishlaringiz mumkin. Afroamerikaliklar esa kutishni istashmasdi. Mamlakatda fuqarolik huquqlari uchun kurashuvchilarning norozilik namoyishlari tobora keng tus oladi va oq tanlilar jamoasining qarshiligiga duch kelgan zo'ravonlik harakatlariga aylanib ketadi. Keyinchalik 1963-yil iyun oyida Alabama gubernatori Jorj Uollis qora tanli talabalarga Alabama universitetiga kirishni shaxsan o'zi taqiqlab qo'yadi va sudning ta'lim muassasasini desegregatsiya qilish to'g'risidagi qarorni ijro etishga to'sqinlik qiladi. Uollisning xatti-harakatlaridan g'azablangan Kennedy
aralashishga majbur bo'ladi. 11-iyun kuni Kennedy prezidentlik deklaratsiyasini e'lon qiladi. Unda Alabama gubernatoriga aralashmaslik va universitetga ikki talaba, James Alexander Hood va Vivian Malone'ni kiritish majburiyatini yuklaydi. Shuningdek, u talabalar shaharchasi hududida joylashgan Alabama Milliy gvardiyasi atrodiga tartib o'rnatishni va zo'ravonlikka yo'l qo'ymaslikni buyuradi. Va nihoyat kechqurun soat 8 da prime time'da prezident milliy televideniyada Amerika xalqiga hayajonli murojaat qilib, 1964-yilda fuqarolik huquqlari to'g'risidagi qonun loyihasini Kongressga kiritilishini e'lon qiladi. Prezident Linkoln qullarni ozod qilganidan beri oradan 100 yil o'tdi, ammo ularning avlodlari, nevaralari hali ham to'la ozod emas va bizning mamlakat barcha fuqarolari ozod bo'lmaguncha to'liq erkin bo'lmaydi. Mamlakatimiz, xalqimiz ma'naviy inqirozga yuz tutdi. Ko'pchilik amerikaliklar bu so'zlarni eshitib xursand bo'lishadi, ammo Kennedy Janubiy shtatlar tomonidan qo'llab-quvvatlanmayotganidan xavotirda edi. U "Men Janub bilan xayrlashishim mumkin" derdi. 1963-yilning 21-noyabrida prezident Kennedy birinchi xonim hamrohligida Texas shtatiga yo'l oladi va u yerda 1964-yilgi umumiy saylov arafasida Demokratik partiyaning qo'llab-quvvatlashi uchun bir nechta tadbirlarda ishtirok etish kerak edi. Oq uyning ba'zi amaldorlari prezidentga ushbu respublikachi shtatga bormaslikni maslahat berishadi. Ammo o'ziga ishongan Kennedy ularning xavotirlarini rad etadi va Texasga tashrif buyurish zarurligini ta'kidlaydi. Aytishlaricha, u o'z xotiniga agar meni otib tashlamoqchi bo'lishsa, bunga hech kim to'sqinlik qila olmaydi. Shuning uchun tashvishlanishning nima keragi bor deb aytgan emish. Ertasi kuni 1963-yil 22-noyabr kuni tushdan keyin prezident Kennedy usti ochiq avtomashinada Dallas ko'chalarida ketayotganida kitob omborining 6-qavatidan 3-ta kuchli miltiq ovozi eshitiladi. Rasmiy xabarlarda aytilishicha, birinchi o'q nishonga tegmagan, ikkinchisi esa prezidentning bo'yniga tekkan. Kennedyning yelkasidagi doimiy og'riqni yengishda yordam bergan po'lat plastinkali korset yarador prezidentni tik holatda ushlab turadi va so'nggi o'limga olib keladigan o'q uning boshining orqasiga tegadi. Shovqin suron ichida prezident limuzini eng yaqin bo'lgan Parkland shifoxonasiga qarab uchadi. U yerda jarrohlar Kennedyni qutqarishga behuda urinadilar. 3-uchinchi o'q uni bir zumda o'ldirgan edi. Mahalliy vaqt bilan kunduz soat 1 da Amerika Qo'shma Shtatlarining 35-chi prezidenti halok bo'lgani rasman e'lon qilinadi. U 46 yoshda edi. Oradan 2 soatdan kamroq vaqt o'tgach, Dallasning Lovefield aeroportida prezident samolyoti bortida Lyndon Johnson AQSh prezidenti sifatida qasamyod qiladi. Uning yonida erining qoniga belangan pushti kostyum kiygan sobiq birinchi xonim Jacqueline Kennedy turardi. Oradan yana 1 soatdan ko'proq vaqt o'tgach, hukumatdan norozi bo'lgan sobiq dengiz piyoda askari bir marta Sovet ittifoqiga ko'chib o'tishga behuda uringan Lee Harvey Oswald prezidentni o'ldirishda gumonlanib hibsga olinadi. Afsuski, Oswald unga qarshi qo'yilgan ayblovlardan o'zini himoya qila olmaydi. 2 kundan so'ng hibsda saqlanayotgan Oswaldni tungi klub egasi John Ruby kameralar qarshisida otib o'ldiradi. Darhol ko'plab fitna nazariyalari paydo bo'ladi. Oswald aslida yolg'iz mergan emas, balki FQB rahbari Edgar Hoover boshchiligidagi fitnada shunchaki piyoda edi degan da'vo eng ommabop fikrlardan biri edi. O'sha paytda keng tarqalgan boshqa bir konspirologik qarashga ko'ra, suiqasdda Fidel Castro ayblangan. U go'yoki Kennedy'dan MRB uyushtirgan suiqasdlar uchun qasos olgan. Nima bo'lgan taqdirda ham ko'plab rasmiy tekshiruvlarga, jumladan Kennedyning dafn marosimidan bir necha kun o'tib, prezident Johnson tomonidan tasdiq etilgan Warren komissiyasiga ko'ra, bu gipotezalarning ishonchli dalillari va ishonchli raddiyalari topilmaydi. John Kennedyning o'limi atrofidagi jumboqlar, hattoki hozir u vafot etganidan 60 yil o'tgach ham bizning tasavvurimizni qo'zg'atishda davom etmoqda. John Kennedy AQShning eng qiyin davrlaridan birida prezidentlik qilgan inson edi. Mana do'stlar, hikoyamiz ham yakuniga yetdi. Albatta, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa sizga kelajakda tarixning yangi sahifalarini ochishda davom etamiz. Omon bo'ling.